Salom do'stlar, hammanglarning shu vaqtinglar go'zal bo'lsin. Bugun nazaringizga olib kelgan mashina ulab qolib qolsa, Lexus'ninki ES Senbay degan mashinasi. Mashina butunlay zavod sir. Qiziqchilik bo'lsanglar qanamasi mashinaga marhamat. Mashinaning avvaldan boshlab, motordan boshlab ko'p chiqadi tuqqanlar. Mashinaning umumiy ustig'anda keyin chachgan sir yo'q. Butunlay zavod sir. 70 necha ming kilometr mangan mashina, 70 ming, 70 necha mingla mangan mashina. Mashinaninki mana ko'rsanglar bu tuqqanlar saltanat mashinachiligining mashinaga bo'lishi o'lchamiga to'shgan, haqiqatan pokiza bo'lgan ES Sambay maysay fiyatı shun ajoyib tuvan deb namagan mana mashinalar bugun huzuringlarda 2021, ha, 2021 ning mashinasi, 2021 yil oxirining mashinasini hozir sizlarga bugun mazopinimizda necha pulga chiqib bitmiz, tuqqanlar danglar. Mushu mashina necha pul bo'lsa, butu 70 mingni mangibdi, butunlay zavod sir. Lexus'ning maytok aralash mangatqini necha pul bo'lsa, butu ma mashinaning bahosi kang to'rdoshlig'i katta biz piңlinchiydi ko'shili asli deb o'tay degan bahosini, lekin bozor bahosidan kam deganda 20 ming qo'y arzon bitma tuqqanlar. Kam deganda 20 ming qo'y arzon bitma. Mashinaning sifat saltanat mashinachiligining mashinaga qo'lish o'lchamiga to'shgan, butunlay zavod sir bo'lgan mashina. Uzundan buyi qo'llab kelayotgan do'stlar, ko'pdan ko'p rahmat sizlarga. Harmay talmay yuraklaringni besib, ko'ngilini ezib qo'llab kelyapsizlar. Sizlarning hamma ishlaringlar yo'noqda ketishga tilakdoshman. Mashinamiz mana sizlar qanday ko'rgan bo'lsanglar, inda tug'liq kamolidan tortib, mana bijiqlaridan tortib, mana ko'rsanglar bu gangcharlardan tortib, hatto shu nimalargacha ko'rsanglar bu tuqqanlar mashina faqat haqiqatan yurakni titratguday yengamagan tuqqanlar mana. Mana shundoq pok pokiza bo'lgan, yip yangi bo'lgan mashina olay desanglar, saltanatga kelsanglar bu mishaga bir tutib bo'laman oxirida. Mishani bir ko'rvasin to'dashlar. Amasa tuqqanlar mashina bahosi kang tor ammasiniki baholishiga katta 2021 4 oyning mashinasi Lexus ES Sambay top va parcha oldiranglar tuqqanlar. Keyingi zopinda ko'rishlar, mashina faqat va faqat bir tal xarxosh saltanatda naq mashina bor.